Bu makalanı bir qancha marta okudum ve her sefer okuyanımda bir başkaça tasir kıldı. Yig'lamasdan ilojisi yok. Bu voqiyani mufassirlar imomi Tabaristonlik Ibn Jarir at-Tabariy rahmatullohi alayh aytib beradilar. Voqiyani nomi Abu G'iyos al-Makki va uning ayoli Lubobaning qissasi. Er-xotin o'rtasida bo'lib o'tgan qissa. Bu ertak emas. Kimnidir hayolining mahsuli emas, rivoyat emas, bir bor ekan, bir yo'q ekan emas. Haqiqatda bo'lib o'tgan voqea. Imomi Tabariy bizni mazhabimizda, bizni shariatimizda bu kishini so'zlari olinadigan mo'tabar zot. Shu kishi aytibdilar. 12 yoki 13 yoshimda haj qilish maqsadida Makkaga bordim. Makkaga borsam, haj qilib yursak, o'sha vaqtlari 1 yil oldin, 2 yil oldin, o'sha yillari juda ham Makka, Madina, Toif shaharlari qurg'oqchilik, yomg'ir juda ham kam yog'gan, dehqonchilik umuman bo'lmagan, chorvalar ham aksar qirilib ketgan, odamlarning ahvoli juda ham tang. Lekin insonlar haj qilishga borishgan. Shunda haj qilib yursam deyla bir xurosonlik odam baland ovozda xuroson endi bizni yurtlarimiz bizga yaqin joylar. Shu joydan haj qilgani borgan ekan, u baland ovozda e'lon beryapti. Ey mu'min musulmonlar, ey hojilar, meni hamyonim yo'qoldi. Ichida 1000 dinor puli bor edi. Kimda kim o'sha hamyonimni menga bus butunligicha olib kelib bersa, ya'ni 1000 dinor har bittasini sanab olaman. 1000 dinorni olib kelib bersa, mukofoti Robbil alaminning huzurida. Ya'ni mukofotni Alloh beradi. Mabodo qaytarmasa, men albatta qiyomat kuni Robbil alaminga shikoyat qilaman dedi. Shunaqangi baqirib, jar solib hamyonini e'lon qilyapti. Endi bu hamyonni e'lonni eshitib turgan hozirgi voqeamizni qahramoni Abu G'iyos yoshlari 86 ga kirgan qari chol, mo'ysafid chol. To'rtta qizlari, ikkita opalari 6 kishi, bitta onalari 7 kishi, bitta ayollari 8 kishi. Hammasi ayollar uylarida. Bu kishi bitta erkak, 86 ga kirgan erkak mana shu 8 ta ayolni boqishlari kerak. Bu xurosonlikni e'lonini eshitib, ey birodar, Alloh sizning mushkulingizni oson qilsin. Mabodo ana shu hamyoningizni topib olgan odam sizga olib kelib bersa, unga mukofot qilib, ya'ni bizni tilimizda suyunchi deymiz. Suyunchisiga bir ozmoz va'da qilasizmi? O odam o'sha suyunchiga bolalari uchun, uydagi ahllari uchun shirinliklar sotib olsa, dedilar. Bu xurosonlik yo'q dedi. Hop, qani nech pul taxminan, nech pul xohlaysan? 1000 dinor pulim. Topib olgan odam nech pul xohlashi mumkin dedi. Mayli, balki 100 dinor xohlar. Menga 10 dan birini suyunchiga 100 dinor xohlar. Ya shunaqami? Yo'q dedi. Bermayman dedi. 100 dinor katta ekan, bermayman. Agar mabodo topib olgan odam shunaqangi niyatida bo'lsa, men uni bermayman. Sababi mukofoti Robbil alaminning huzurida kam bo'lsa Allohga shikoyat qilaman. O odam mana shu xurosonlik bilan Ibn Jarirning gapini bu imomi Tabariy 13 yoshli yigit eshitib turdilar. Haligi chol uyiga qarab yurdi. Bu yosh yigit ham endi voqea nima bo'lar ekan? Bu chol nima uchun bunaqa dedi deb orqasidan kuzatib bordilar. O odam uyiga kirib ketdi. Va baland ovozda "Ey Abu Luboba" dedi. Xotinini chaqiryapti. Bo'lgan hozirgi xurosonlikni gapini aytib berdi.
Haligi topib olgan pulimiz bordi-ku, ha. Shuni egasi chiqdi. U egasi xurosonlik ekan. 1000 dinor topganini aytibdi haqiqatda. Men unga mabodo suyunchisiga 100 dinor berarsan desam, unamadi. Endi pulni olib o'sha odamga berishimiz kerak dedi er. Endi Luboba ayol bermaymiz dedi. Nimagaki bizni holimizni Alloh taolo ko'rib bilib turibdi. Juda ham tangmiz, hech narsamiz yo'q. O'ta kambag'almiz. Shu o'sha pul sabab qizlaringiz bir nimadirlik bo'lar, turmushga berarmiz. Onangiz bor, ikkita opangiz bor, men borman. Shoyatki boyib ketsak, mana bu qiyinchiliklarimiz, yo'qchiliklarimiz arisa, Alloh bizga balki buni in'om qilib, tuhfa qilib berganda, topib olganingizni aytmagan bo'lsangiz, bizga halol bo'ladi, ishlataveraylik, dedi ayol. Shunda yo'q, qilmayman dedi. Bu yog'iga ham sabr qilamiz. Pulni egasiga beraman dedi. Endi men o'sha laqablar bilan aytayapman, Imom Tabari deb. Bunda hali yosh yigit bo'lganlar. Ertasiga yana masjidda Xurosonlik toshni tepasiga chiqib yana e'lon beryapti. Shunda hariga chol aytayaptilarki, kecha suyunchisiga 100 dinor berasanmi desam unamading. Shu topib olgan odam balki kambag'aldir, uyida hech narsasi yo'qdir. 10 dinor bo'lsa ham berasanmi suyunchisiga? O'sha odamni uyiga bir xursandchilik ro'zg'origa nimadir bo'lardi. Desalar yana u odam gapini takrorladi. Men pulimni menga olib kelsin, suyunchisini, mukofotini Allohning huzurida duo qilaman, rahmat, tashakkur aytaman. Mabodo kam bo'lsa, Robbimga shikoyat qilaman dedi. Yana diqqat bo'ldilar. Imom Tabari haligini eshitib turdilar. U odam uyiga ketdi. 3-chi kun yana qaytib kelganda haligi Xurosonlik yana e'lon beryapti. Shunda Hazrat aytdilarki, birinchi kuni 100 dinor suyunch desam unamading. Ikkinchi kuni 10 dinor ber desam suyunchisiga unga unamading. Bir dinor bera olasanmi dedilar suyunchisiga. Shoyatki yarmiga un olsa, yarmiga sut olsa o'sha topib olgan odam. Sen bergan bir dinor sabab sut bilan un olsa-da uyidagi och qolgan ahli haligini yeb qorni to'yib xursand bo'larmidi? Bir dinor ber suyunchisiga desalar u yo'q dedi yana. Bermayman dedi. Kim mana hamyonimni topib olgan bo'lsa qaytarib bersin mukofoti Robbil alaminning huzurida. Mabodo qaytarmasa Robbimga shikoyat qilaman. Qo'lidan ushlatiladi yur mana uyimga. Haligi yosh 13 yoshli Tabari orqalama orqa ketyaptilar. Nima bo'lar ekan deb. Xurosonlikni haligi chot uylariga olib kirib, o'sha pulni men topib olgandim. Va kavla to'xta ko'mib qo'ygan joyidan kavlab pulni oldida madab qo'liga berdi. Haligi odam ochib bitta-bitta sanab oldi. 1000 dinor chiqdi haqiqatda. Va cholning holatini ko'rdi. Haqiqatda qashshoq, kambag'al, juda ham nojor. Chiqib ketayotganda Hazrat dedi: "Men Xurosonda falonchi boyning o'g'liman. Otam vafot etayotganida menga 3000 dinor sadaqani meros qoldirdi. 3000 dinor pulni meros qoldirdi. Va vasiyat qildiki, 1000 dinorini haqiqiy muhtoj bo'lgan, Allohdan hayo qiladigan egasini topib berasan o'g'lim dedi. Xurosondan Makkaga kelgunimgacha bir qancha odamlarga mana shu stilni qildim. Mana shu holatni. Lekin ularni ahli bo'lmaganligi uchun, loyiq bo'lmaganligi uchun ularga bermay keldim, mana sizga nasib ekan. Otamning ehsoni, vasiyati mana shu pul sizga, uni xohlaganingizcha tasarruf qiling dedi va u joydan ketdi. Bu odam keyin aytadilar. Biz
O'sha paytda yashab turgan odamlarning ichida eng kambag'al edik. Mani bitta ko'ylagim bor edi. O'sha ko'ylagimni kiyib masjidga borib peshin namozini ado etardim. Qaytib kelganimdan keyin uni yechib qizlarimga berardim. Qizlarim haligini joynamoz qilib peshin namozini ado etishardi. Keyin men ko'ylagimni yana kiyib ko'chaga chiqib ketib o'tin terib yoki o'sha nimaki mehnat bo'lsa qilib uyimga nonmi, choymi, xurmomi nimadir top kelib yana qaytarib olib kelardim. Kelardim va kiyimimni yechib berardim. Qizlarim, ayolim haligi kiyimda endi asrni va shomni o'qishardi. Hayotimiz shu darajada. Juda ham qashshoq odam edik va bu odamning bergan 1000 dinori bilan biz boyib ketdik. Ey bola, 3 gündən beri məni kuzatıyapsan, ha? Kel dedi. Bu pulda sənə ham haqqın var. İndi ala adam bilan birgə, Tabari bilan birgə 10 kişi buluşdu. Hammanı 10 kişini dumalaq qılıb, hamma etəgini aç dedi. Koylagini etəgini aç dedi. Onların etəgini açışqa koylagi ham yoxdu. Qolini açdı. Koylagi var, uzun emas. Etəgi deyemez. Haligi chol aylanib, hammasiga bitta, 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 bitta qilib berdi. 10 talari 100 dinordan boylikka, dunyoga ega bo'lishdi. Mana shu olgan puling sen uchun halol bo'ldi endi. Tabariga aytibdilar. Xohlaganingcha ishlataver. Xohlaganingcha sarf qil. Haligi Tabariga 1000ga ber, 100 tekkandan keyin Tabari oldilarda xursand bo'lib chiqib ketdilar. Allohga hamd aytdilar. U kishi talaba edilar. Va mana shu pul 2 yillik mana kiyishim, yeyishim, istiqomatda bo'lishim, daftar, ruchkam, kitoblarimga yetdi dedilar. Bir talabani talabi ilmni o'qitishga qanaqangi odam ekin deyman, o'sha Xurosonlik. Mana hech qayerda uni ismi zikr qilinmagan. Uni o'g'lini ismi zikr qilinmagan. Lekin ularni qoldirgan puli, ehsoni, sadaqasi, vasiyati kimlarning qo'liga yetib bordiki va u kimlarning ichida imomi Tabaridek zot bordilar. 2 yil mana tahsilimga yetdi dedilar o'sha pul. O'sha 2 yilning ichida qancha ilm olgan bu odam? Nechta kitob o'qigan, qancha dars halqalarida ishtirok etgan va mana shu har bitta o'rganganlardan albatta o'sha xurosonliklarga savob yetib boradi. Keyin o'sha 9 ta oila a'zolari 100 dinordan bo'lishdi va ular ham juda ham katta boylik. 1 dinor 4.125 gram tillo degan. 1 dinor 4.125 gram tillo. Shunaqadan 100 ta. Hozirgi kunimizda ham katta boylik. O'sha davrda ham katta boylik. Keyin voqea mana shu joyda tugaydi-da, Imom Tabari pulni olib o'qishlar bilan sarf bo'lib yurtlariga qaytdilar va 16 yildan keyin yana sabab bo'lib Makkaga bordilar. Borib haligi odamni to'g'ri borib uyiga borsalar, haligi chol vafot etib ketgan. Cholning opasi ham vafot etib ketgan, ikkita opasi, onasi ham vafot etgan, ayoli ham vafot etgan, ikkita qizi ham vafot etgan, ikkita qizi tirik ekan. Bu qizlarni kim qani desalar, u o'sha paytda Makkaning hokimi bo'lgan podshohga erga tegib ketgan ekan, ikkita qizlar. Keyin borib, ana shu otasi bilan bo'lgan voqeani haligi oila a'zolariga podshoh va uning ayoli cholni qizlariga aytib bersalar, umrimni oxirigacha ular meni ikrom qildi dedilar. Imom Tabari. Umrini oxirigacha ikrom qilish nima? Qachon borsalar chiroyli kutib olgan. Nima xizmatlari bo'lsa bajargan. Qanday kitob deylami, safarga chiqaman, yeyman, ichaman, kiyaman desa, hammasini ular qilib bergan. Bor yo'g'i Xurosonlik bilan haligi cholni o'rtasidagi suhbatga guvoh bo'lganlar. Bu ham Robbil alamindan juda ham katta bu kishi uchun rizq edi. Endi azizlar,
Yani ayet-i kerimedeki salih amal kılınsa. Salih amaldan murad, hamma yaxshi işler salih amal buladı. Bizden ko'p olamlar maslahat soruşadı. İhson qilaymi? Bir qorni ochganni qornini to'yg'azaymi? Kiyimi yo'qqa kiyim olaymi? Hamma yaxshiliklarini darajasi bo'ladi. Biz aytamiz. Qilsangiz yaxshi. Yetimni boshini silasangiz yaxshi. Bevaga yaxshi qarasangiz a'lo darajada. Qorni ochni qornini to'yg'azing. Kiyimi yo'qqa kiyim bering va ulardan da a'losi shaxsan men eng ko'p aytadiganim bir talibi ilmni homiyasi bo'ling. Talibi ilmni kontrakt, ya'ni shartnoma asosida o'qiyotgan institutini pulini to'lab bering.